Qirg'izistonda oxirgi kunlarda sodir bo'lgan bir voqea keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Mamlakat prezidenti Sadir Japarov Qirg'izistonning barcha sobiq rahbarlarini dasturxon atrofida to'plab, ular bilan suhbatlashganini aytib berdi. Asqar Akayev, Kurmanbek Bakiyev, Roza Otunbayeva, Almazbek Atambayev va Sooronbay Jeenbekov amaldagi prezident ishtirokida uchrashuv o'tkazgan. Hammani birlashtirgan holda xalqning kelajagi haqida o'ylashimiz kerak deb yozdi Japarov o'z sahifasida. U dastlab xalq saylagan va oxir ayanchli bo'lgan barcha prezidentlarni yig'sak, balki bir mushtdek birlashgan holda yagona xalq bo'lib qolamiz degan o'y o'zini uzoq vaqtdan buyon qiynayotganini aytdi. Japarovning aytishicha sobiq prezidentlar bir musht bo'lish tashabbusini qo'llab-quvvatlagan. Shuningdek, ular ham o'z dardini aytib, xatolarini tan olgan va bir-birini kechirgan. Japarovning postidan keyin qirg'izistonliklar uchrashuv qayerda o'tgani haqida muhokamaga kirishdi. Chunki sobiq prezident Kurmanbek Bakiyev rasman qochqinda hisoblanadi va uning Qirg'izistonga qaytganiga ishonish qiyin edi. Almazbek Atambayev esa Ispaniyaga davolanish uchun ketishi oldidan Dubayda dam olayotgandi. Ba'zi manbalar uchrashuv Dubayda o'tganini yozdi va keyinchalik bu ma'lumot yaqinda qamoqdan ozod etilgan Almazbek Atambayev tomonidan tasdiqlandi. Atambayev uchrashuv haqida gapirar ekan, Japarov aytganday, birlikni saqlagan holda mamlakat tinchligini ta'minlash hamda sobiq prezident Kurmanbek Bakiyevni Qirg'izistonga qaytarish boshqa masala ekanini aytdi. Juda ko'p qon to'kildi. Bo'lmasligi kerak bo'lgan ko'p ishlar bo'lib ketdi. Avvalo halok bo'lganlarning yaqinlari kechirish kerak. Umid qilaman, Sadir Japarov mening gaplarimni eshitib, to'g'ri qaror qabul qiladi degan Atambayev. Shuningdek, sobiq prezidentning aytishicha uchrashuv oxirida shunday holat yuzaga kelganki, u hech kim bilan xayrlashmay, inglizchasiga davradan turib chiqib ketgan. Gap nima haqida ekanini esa ochiqlamagan. Sobiq prezidentning so'zlariga ko'ra, uchrashuvda faqat Japarov hamda Qirg'iziston xavfsizlik qo'mitasi raisi Qamchibek Tashiyev bo'ladi deb o'ylagan va boshqa sobiq prezidentlar kelishini bilmagan. Ammo Atambayevning bu gapiga ishonish qiyin, chunki Qirg'izistonda muammosiz bo'la oladigan odamlar Dubayda uchrashishida mantiq yo'q. Uchrashuv neytral hududda o'tishi uchun esa qochqindagi kimdir unda ishtirok etishi aniq edi. Keyinroq ma'lum bo'lishicha, Japarov barcha sobiq prezidentlarga Dubayda uchrashishini alohida taklif qilgan va hech kimga boshqa hamkasblar ham u yerda bo'lishini aytmagan. Avval o'lganlarning yaqinlari kechirish kerak deb Atambayev 2010-yilgi aprel voqealarini nazarda tutgan. 2005-yildagi qizg'aldoq inqilobidan keyin hukumat tepasiga kelgan Bakiyev 2010-yilda o'zi ham muxolifat tomonidan ag'darilgandi. 2010-yilgi tartibsizliklar qurolli to'qnashuvga aylanib ketib, ko'plab insonlar halok bo'lgan, Bakiyev esa Belarusga qochgandi. Bakiyev qochganidan bir oy o'tmay Qirg'iziston vaqtincha hukumati ag'darilgan prezidentni ekstraditsiya qilishni so'rab Belarusga so'rov yuboradi. Ammo Aleksandr Lukashenko bu talabni rad etadi. 2012-yil oyida Bakiyev Belarus fuqaroligini olib, Minsk yaqinida uy sotib olgani haqida xabarlar paydo bo'ldi. 2014-yilda esa Bakiyev Britaniyalik tadbirkor Shon Deyliga uyushtirilgan suiqasdni tashkil etishda aybdor deb topilib, sirtdan 25 yilga ozodlikdan mahrum etiladi. Bakiyev Qumtordagi oltin koni ishi bo'yicha ayblanib, 2021-yilda xalqaro qidiruvga ham berilgan. Almazbek Atambayev prezidentlik vaqtida ham Kurmanbek Bakiyev hamda Asqar Akayevni kechirmasligi haqida gapirgandi. Akayevni kechirishni so'rashadi, ammo bunday odamlarni qanday kechirish mumkin? Bizda neft, gaz yo'qdir, lekin 100 tonna oltin bor edi va bu pullarni yaxshi ishlarga sarflashimiz mumkin edi. U esa bu oltinlarni yeb to'ymas qarindoshlarga topshirdi. Biz qumtorning 67%iga ega edik. Endi esa 16%lik bo'lishi qoldi xolos. Shaxsan men Akayevni hech qachon kechirmayman degandi u prezidentlik vaqtida. Atambayev Bakiyev Jeroy oltin konlaridagi boyliklarni sotishga harakati haqida ham gapirgandi. 2 marta litsenziyani 300 so'mdan sotishgan. Bakiyevlar keyinchalik buning uchun Bezosovskining odamlaridan yaxshigina pul ham olgan. Biz esa yakunda 100 million dollarga sotdik. Qanday qilib bunday yaramas kishilarni kechirish mumkin? Hech qachon kechirmayman ularni. Balki mendan keyin keladigan kimdir kechirar, ammo men emas degandi sobiq prezident. Atambayev Bakiyevlar deganda sobiq prezidentning ukasi va o'g'lini nazarda tutgan. U Qirg'izistonda bunday odamlarni qayerdan bo'lsa ham ushlab kela oladigan Mossadga o'xshagan tashkilot yo'qligidan afsuslanishini aytgandi. Japarov yaqinda 11 yilga hukm qilinib, undan 3,5 yilni o'tgan Almazbek Atambayevni kechirgandi. Dubaydagi uchrashuvdan keyin esa qirg'izistonliklar Japarov Bakiyevni ham kechirishi mumkinligi haqida gapira boshlashdi. O'z vaqtida Qirg'iziston bosh vaziri, Bishkek meri va mamlakat ichki ishlar vaziri bo'lib ishlagan Feliks Kulovning aytishicha, prezidentlarning yarashib olgani o'z yo'liga va bu borada hal qiluvchi so'zni sud aytadi. Prezidentlar o'zaro uchrashib, bir-birini kechirgan ularning shaxsiy ishi, lekin bu borada hal qiluvchi so'zni uchinchi hokimiyat, sud aytadi. Chunki Almazbek Atambayev ishi bo'yicha sud jarayoni hali tugagani yo'q. Kurmanbek Bakiyev, uning o'g'li, ukasi va ko'plab tarafdorlari esa uzoq yillik qamoqqa hukm qilingan. Ko'pchilik xalq uni kechiradimi degan savolni ko'tarmoqda. Menimcha bu aniq javobi bo'lmagan retorik savol. Bir guruh insonlar kechirishi, boshqa guruh esa kechirmasligi mumkin. Masala bunday hal qilinmaydi. Chunki butun xalq bir fikrda emas. Balki Xudo ham kechirar. Lekin buni bilish uchun faqat Xudo bilan yuzma-yuz bo'lish kerak, dedi siyosatchi. Markaziy Osiyo bo'yicha ekspert Arkadiy Dubnovning aytishicha, Qirg'izistonning barcha prezidentlari Dubayda uchrashgani unikal voqelik va bu holat ekspertni ajablantirgan.
Qirg'iziston prezidentlari armiyasi Dubayda uchrashdi. 30 yildan buyon Markaziy Osiyodagi voqealarni kuzatib, ko'p narsani ko'rdim. Qon to'kilishlari, kulguli voqealar, dramalar va endi meni bu hududda nimadir bilan ajablantirib bo'lmaydi deb o'ylardim. Lekin Qirg'izistonning 6-chi prezidenti Sadir Japanov buni uddaladi deb yozdi ekspert. Dubnovning aytishicha bu uchrashuv kino qiladigan darajada noodatiy. Uchrashuvda sobiq prezidentlar nimani his qilganini tasavvur ham qila olmayman. Epik xarakterdagi bu kartina kelajakda tomoshabob trillerga asos bo'ladi deb o'ylayman. Shu tariqa Japarov ertami-kechmi prezidentlarni aqdanish zanjirini uzishga uringani haqida gapirib yuradigan bo'ldi deb yozdi Arkadiy Dubnov. O'zbekistonlik ekspert Kamoliddin Rabbimovning fikricha, Sadir Japarov mamlakatni boshqarish uchun yangi konsensus izlamoqda. Japarov o'tgan yillarda konstitutsiyani o'zgartirdi, prezidentlik boshqaruvini qaytardi, parlament boshqaruvini bekor qildi. Bir mandatlik prezidentlik muddatini ikki mandatlik muddatga almashtirdi va endi mana shu fonda siyosiy elitaga yuzlanib yangi siyosiy kelishuv taklif qilmoqda. Iltimos, bo'ldi endi tinch yashaylik, yarashaylik, meni yiqitmanglar. To'g'ri, iqtisodda, ijtimoiy hayotda hammasi og'ir, lekin kelishaylik, nima qilib beray demoqda. Ya'ni Japarov Qirg'iziston siyosiy elitasiga murojaat qilib, markazlashgan davlat boshqaruvini legitimlashtirmoqchi, rangli inqiloblar zanjirini uzmoqchi, siyosiy elitani o'z atrofida birlashtirmoqchi deb yozdi Rabbimov. O'zbekistonlik ekspertning fikricha, qo'shni davlatda siyosiy o'yin qoidasi allaqachon shakllanib bo'lgan. Ya'ni kim vaziyatdan foydalanib xalqni ko'chaga olib chiqa olsa, hokimiyat o'shaniki bo'ladi. Aynan shu yo'l bilan hokimiyatga kelgan Japarov endi o'yin qoidasini o'zgartirmoqchi deb so'zini yakunlagan Kamoliddin Rabbimov. Qirg'izistonlik tanqidchilar esa Japarov tashabbusida o'tgan bu uchrashuvni keskin qoralamoqda. Siyosatshunos Aida Sasibayeva bu uchrashuv haqida qiziq o'xshatish qildi. Ular o'zini kim deb o'ylayapti? Eh, bechora qirg'iz xalqim. Demokratiyaga oz bo'lsa-da yaqinlashish uchun borgan sari ko'proq qurbon beryapmiz. Erkinlik uchun degan shior bilan o'z o'g'illarimizni fido qilib, o'qqa ko'ksimizni qalqon qilyapmiz. Qurolsiz bilagimiz bilan BTRlarni to'xtatyapmiz. Ularning barchasini nima uchun qildik? Keyin ular taxtlar o'yini kayfiyatida uchrashib, bir-birini kechirishi uchunmi, dedi siyosatchi.